Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Sardor o'z kanalidan men Islom Sardor. Bugun hurmatli tomoshabinlar, biz Andijonda Shahrixonda Xoldanbek Jo'ja degan mol bozoriga yana bir bor keldik. Hafta kuniga seshanba kuni bo'la zo'r bo'ladi mol bozor bo'lki. Dahshati. Xo'p, bugungi videomizda ot bozor va qo'y bozor narxini kutganlarga xudo xolasa kechroq yoki ertaga chiqarib beramiz. Bugungi narxlarimiz omad dahshat, o'sha usti ko'p golishdan va yana bir o'zimizni shvetlar, jaydarlar, novvoslar, anguslar hammasini nomerlari bor. Qo'ng'iroq qilaverasizlar, yoqqanini olishlaring mumkin sizlar uchun mana bir imkoniyat desa ham bo'laveradi, uzoqdan turib olish imkoniyati. Videoni ko'ring, narx ustuvor qilsa bemalol qo'ng'iroq qilaverasiz. Like tushirishni unutmang kanalimizning mehmonlar. Patsiyasi knopkasini bosib qo'ying. Do'stlarga ulashing, albatta ko'rishsin narx-navolarni solishtirib. Bugungi sanani aytdim. Dollar kursini aytadigan bo'lsam, 1 million 40 ming atrofida bo'lyapti. 1 million 35 ming ham, 1 million 37 ming ham. O'shaning uchun 1 million 40 ming o'rtacha hisoblasangiz, hisobga to'g'ri chiqadi. Dollar kursini so'raganlar uchun maxsus. Mana endi ola parodalardan sizlarga ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, mana shunday qatorasiga hozir hammasini narxlar bilan tanishtirib o'tamiz. Telefon nomerlarini qo'yib o'tib ketamiz. Qiziqqanlarga bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Doim Sharxonda ot bozori oldida turishadi. Nechinchi tug'ishiga bu? Ikkinchi bolasi. Ikkinchi bolasi. Suti? 20 litr. 20 litr. Javob. Sinab olishga? Sinab bor. Sinab olishga ham bor. 20 litr. O'xir qanchada o'xirda yem yoki boshqasi kuchli bo'ladigan bo'lsa, sut ko'payaveradi. Narxi? 25 deyapsiz, o'tib beramiz. 25 deyapsiz, o'tib. Bozor qancha so'raysiz, sir bo'lmasa? 21 million 700. 21 million 700 savdo bo'ldi. Bolachasi? 16. 16-chi. Ana o'zlarining narxlarini eshitib o'tdilaring. Xo'p, keyingi navbatdagini ko'rsatamiz hozir. Bu jonivor zot qanaqa buni? Siz ko'rmagan ola parodadan deb qo'yingda. Xo'p, yelinlarni mana ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Yerga osilib ketaman deyapti. 25 litr to'qal variantiga ola zotdan. Buniki tug'un nechinchi? 3-chisi. 3-chi bolasiga. Hozir bolachoqlarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bolachasi? 16-chi. 16-chi. Suti 25 litr. Mana ko'rib turganingizdek, narxchi. Buni bo'lishi 23 ga beramiz. Bo'lishi 23 million. Xo'p, keyingilarni ham tanishtirib o'tamiz. Bolachalari mana yerda turishibdi mana. O'ranib, ola paroda, mana jigarrang, hammasi bolalari ola. Xo'p, undan keyingisichi aka? 17 ga beriladi. 4-chi bola. 3-chi bola. 15 litr suti bor, 3-chi bola. Hozirgidan bo'yboshi sizcha pastroq, lekin 17 millionga bo'ladi deganini qilib aytayaptilar. Manochi, bu yoshroq shikla. Bu 2-chi bola. Buni bolasi nima 17 ga beriladi deganda? Xunojon. Manoniki novvos, a? Buniki novvos. 3-chi bola dedingizmi yoki 2-chi bola dedingiz, a? Narginiki 2-chi bolasiga mana ola parodalardan o'zi ham mana qara berdi. Muli narxi nechmi bo'ladi degani? 15 million. Suti 10 litr. 10 litr. Bolasi novvos deysiz, a? Suti 10 litr, bolachog'i novvos. Anochi oqtonchi. Shvet, bolasi novvos. Shu amerikansk shvet ekan-a? Amerikansk shvet, bolasi novvos. Nechinchi bola? Mana aka endi noyga chiqadi. 3-chi bola. Amerikansk shvet 3-chi bola. Bolachasi novvos. 20 litr suti bor. 23. 23 litr suti bor. Endi mana navbat nomerga keldi. Buni bo'ladigan nech bildingiz? 23 million. 23 million. Alo. Telefon nomer 99lik. 91lik. 650. 650. 2880. 2885. Xo'p, ko'pchilik mana aytib o'tyapti, nima uchun mol qurishlarikidan qo'yibsan. Nima uchunligini aytib o'tadigan bo'lsam, bularda doimiy mol bo'ladi. Bitta sotib olgandan keyin telefon nomer qilsangiz, yo'q, mol tugab qoldi deyishmaydi. Agar ola parodalar kerak bo'ladigan bo'lsa, mana ishonchli akalardan sinab olishga ham bor. Telefon nomerini qilaverasizlar. Xudo xolasa qolganlarini dastlabki yoki boshqalarini telefon orqali gaplashishingiz mumkin bo'ladi. Bolachasi nima? Novvos? Bolachasi novvoscha, ola parodalardan ekan. Nechinchi bola? Ha? 3-chisi? 3-chi bolaga. Hop, bolachog'i novvos. Mana ola parodalardan sutichi. Sutini aytvor. 115 litr. 115 litr, ha? 115 litr. Xo'p, narxchi?
15 milyon savdo bo'ldi, bermadingiz. Nechta pul aytyapsiz? 17 deyshapti, 15 milyon savdo bo'pti. Ha, berishmabdi. Hop, keyingi yurgan holatini ham ko'rsatamiz, mana albatta. Mana yurgan. Cho, jonova. Mana orqasidan ham ko'rsatishimiz mumkin. Sutini nechta dedingiz? 15 litr. Undan keyingi, mana, hop. Buni bolachog'i nima? Xunajincha ko'paysin. Xunajincha bunday qilib turib, jiyanim. Ja videoga tushishni yaxshi ko'rsang, hozir o'zingni ajjalni olib shapkasiga ham qo'yib qo'yaman. Buni suti nechta? 15 litr suti bor, bolasi. Ikkinchi bolachog'i, bolachog'i Xunajin. Narxchi. Narx 14 million qilishdi. 14 million savdo bo'lyapti. 17 aytyapsiz. 16 deyapsiz. 16 deyapsiz, 14 million savdo bo'ldi. Telefon nomer kodi bilan aytib oling shunday. 91 lik. 157 147 41 49. Qiziqqanlarga bundan boshqalarni ham to'g'ri bera olasizlar. Manumi? Bu nechinchi bolasi bu? 3-chi bolasi. Novvoscha 3-chi bolaga suti. Suti 12 13 ta suti bor. 12 13 litr suti bor. Narxchi? Narxi 15 million qilishdi. 15 million qilishyapti. Qo'shganga berilaveradi. Xo'p, mana Golishdan zotiga mansub nechinchi qorniga bo'g'oz? Ikkinchi qorniga bo'g'oz. Ikkinchisiga mana bo'g'oz ekan Golishdan zotidan. Qayerdan keltirilgan bu? Qayerdan keltirilgan? Germaniyadan. Nemistondan keltirilgan. Xo'p, suti hozir mana bo'g'oz 6,5 oylik deysizmi? Ha, 6,5 oylik bo'g'oz ekan, mana sog'lomligi, kavush qaytib turishidan bilsangiz bo'ladi. Xo'p, necha litr suti bor deysiz? 14 litr, 15 litr hozir 6,5 oylik bo'g'oz bo'lishiga qaramasdan mana sut beray turgan Golishdan zotlardan. Narxlar bilan hozir tanishib o'tamiz. Narxi necha pul aytyapsiz? 18 million pul beryapmiz. Siz 18 beryapsiz. Qancha aytyapsiz? 22 deyapmizkanmi bo'lsa? 22 deyshapti, 18 million savdo qilishi. Bo'ldi. 18 million pul beryapmiz. 18 million shtir, ha? Shtiriga. Gap yo'q ekan. Qopda bo'lmaydi, cho'lda bo'ladi. Yo, haqiqatan mana realni hozir savdo bo'lib turganga o'zlari akamizlar aytyaptilar, men 18 savdo qilyapman deyaptilar. Hozir ha, qiziqqanlarga shunaqa Golishdan olmoqchi bo'lsangiz, nomerlarni qo'yib o'tib ketamiz yana bir bor. Qiziqqanlar bemalol. Bu Xunoji birinchisiga bo'g'oz, ha? Shundaymi? Golishdan zotiga mansub, mana birinchisiga bo'g'oz, bo'yboslar ancha bu kechroq qochgan shikli, kurashchi chiqqan. Kurakshi chiqqan. Shuning uchun bo'ylari anchagina yetilib olganda haqiqiy. Xo'p, kechroq qochilsa mana yaqa gavdali mol bo'ladi. O'zimizni aslida jaydarlarda ham qochilsa anaqa bo'ladi. Qochqisi kelganda bitta mavsum to'xtatib turib, 3-4 oydan keyin qo'ysa sal bo'lsa ham mol 5-6 oyda o'ziga kelib oladi. Birinchisiga necha oylik bo'g'oz? 7-chi oyga o'tdi. 7-chi oyga o'tdi. 7 oylik birinchisiga bo'g'oz. Xo'p, Golishdan narxi necha pul? 25 million deyapti. 25 million aytyapsizlar. Qancha so'rashdi bozor? 20. 20 million to'ppa-to'g'ri savdo bo'ldi. 20-21 o'rtasida savdo bo'lyapti. Voy voy joningdan ey. Xo'p, keyingilari mana hammasini sizlarga ko'rsatib o'tib, narxlar bilan tanishtirib, keyin nomerlarni qo'yib o'tib ketamiz. Aka, nechinchisiga bular? 3-chisidan. Bu 3-chisida. Nargichi. Bu ham 3-chisi. Golishdan, qizil tonlisidan, ha, qiziqqanlarga necha litrda sut bergan bular jonivorlar? 20-25 tadan sut beradi bular, ha. U dunyo bo'yicha jahon chempioni hisoblanadi, Golishdan zoti mansub. Xo'p, 3-chisidan ekan, necha oylikdan hozir bular? Bunisi 8 oylik. Nargis 8 oylik, aha. 6 oylik. Bunisi 6 oylik, Nargis 8 oylik. Narxi qanchadan? Narxini 22dan dedi u. 22dan deyapsizlar? Jupuni 33 million savdo bo'ldi, bermadilarga. Jupuni 33 million savdo bo'pti, mana berishgani yo'q ekan. Golishdan ishqibozlari uchun maxsus telefon nomerlarini qo'yib o'tib ketamiz, mana bemalol telefon 99 lik 434 4744. Ha? Hozirgi akamizlar mana yana bir bor olib qo'yaman o'zlarini. Qanchaga qo'shdingiz hozir uningga? 18dan oshmadi. Oshmayapsizmi? 18dan oshishgan yo'q. Mana ko'rib turganingizda Golishdan. 2 oylik. Ha, 1 yoshga to'libdi. Bo'lgan yo'q, ha, tishini buzgan. Ha, 12 oylik. Tishini 2 yoshda buzadi-ku, 24 oyda. 18 oyda buzarmidi, ha? Xo'p, bu yerda sizlarga ko'rsatib o'tadiganimiz Toshkent Olaparoda. Qiziqqanlar uchun yosh xunojim, bu hali qochmagan, ha, bu. Qochmagan. Xudo xolasa bug'doy sezonga olib chiqib qochirsa zo'r bo'ladi. Xudo xolasa. Yo'q, o'shanda menimcha ungacha o'zi ham anchagina yetilib oladi, bo'yboslar ham kelishib oladi.
Ha, endi o'sib. I organizm ham tayyor bo'ladi. Bug'doy sezonida keyin-sekin o'zi rasa yetilgan payt qochib bo'lsangiz bo'laveradi. Gol ishtinga iloji bo'lsa, xo'p, simmental qo'yish kerak, ha? Ha, simmental qo'ysa. Chiroyli chiqadi shundaymi? Nech pul aytilyapti? Buni 10 million deyapmiz, 77 qilyapti. 10 million deyapsizlar, 7 million 700 qilinyapti. Xunojon, mana 1 yoshga to'ldi, 1 yil bo'ldi. Xo'p, qiziqqanlarga telefon nomeringiz bor? 325 90 91 91 lik 325 1677 Toshkent olib boradi, boya gol ishtinda boribman, gol ishtin bilan bir xil, faqat kalla suyagi rivojlanishdi va et suyaklarida jiccha farq qiladi xolos. Bolasi nima? Bolasi novoscha, onasi shvetcha, o'zimizda mana shvetlardan hisoblanadi. Ha, o'zimiz deganimga ham juda ko'pchilik kommentariyada urg'u berdi. Nima uchun? Mana o'zi Messi bo'lib ketib qoldi bular, chunki mana kelganda eski shvetlardan hisoblanadi. Nechinchi bolasi? 4-chisi. 4-chisi necha litr sut beryapti? 8 litr. 8 litr sut beryapti. Qancha aytyapsizlar? 16 million kam bor deyapti. 13 million so'm. 13 million so'rashar. Bolasi nima dedik? Novoscha? Novoscha bola. Bolasi novoscha. Mana ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, mana shunaqa. Sutlari ham zo'r ekan, o'zi ham. Ha, dumi uzun mol, suti yog'li bo'ladi deyshadi. Agar eshitganlar yoki bilganlar bo'lsa, kommentariyada albatta qoldirishlaring mumkin bo'ladi. Kela bolasi? Bolachasi Xunojon. Chunki mana gavda suzilishidan ham bir qaraganda bilsangiz bo'ladi. Bola Xunojincha. Ona shvet. Nechinchi bola bu? Birinchimi? Birinchi bolachasiga ona shvet mana. Oq quloq, oq tumshuq. Bola ham xuddi o'zidan bo'ladi. Aka nechta sut beryapti? Hozir aka 7 litr sut olib turib somonda yuribdi. 7 litr sut beryapti somonda yurib, ha? Qornida bola bormi? Yo'q, buqatalab bo'lmoqda. Buqatalab bo'lib qopti. Buqatalab bo'lib qolgan bolachasi 4 oylik. Oshib ketsa 5 oylik yetib bormaydi. Necha oylik bola? 5 oy. 5 oylik. Vo, men ham to'g'ri tashxis qo'yibman ekan. Xo'p, buqatalab bo'lib qolgan mana, narxini nechib aytyapman deysiz? 18 million deb. Aha, qanchaga bermadingiz? 16 ga bermadim. 16 millionga bermadingiz. Mana tozoqonli shved deyiladi mana shu. Keyin navbatdagisi bu ham mana shved parodalardan hisoblanadi. Mana oq quloq, oq tumshuq haqiqiy shves baroda. Bolachasi. Xunojincha ko'paysin, o'zidan o'zi mana ko'payadiganda. Xo'p, ona shved, ikkinchi, uchinchi. Uchinchi bolachog'i. Sutichi. 10 litr suti bor. 10 litr suti bor, ha, ikkinchi bolasiga narxi nech bo'l? Eng qiziq joyi aytdim mana shu joyi. 15,5 millionga bermayapti. 15,5 million savdo bo'lyapti, bermayapsiz. Qaysi aytyapsiz o'zi? 17 million kam bor aytishyapti, 15,5 million bozor savdo qilibdi. Bo'yboslari ham zo'r, odamga mana solishtirib ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Telefon nomeringizni qo'yib ketaymi mana ikkala shvetga qiziqqanlarga? Telefon nomerini aytib oling aka, kodi bilan. 99. 99lik. 513 98 20 bo'ldi gapi. Xunojincha. Ha, buqachami? Bolachasi buqacha. Mana o'zimizda sal joydagi variantlardan ham ko'rsatadigan bo'lsak, uch emchak ekan-a? Uch emchak. Mana bitta emchak ishlamaydi, uchtasi ishlaydi aniq. Buni просто aytib o'tib ketganimiz yaxshi, kerak odamlarga. Nechinchi bolachasi? 4-chisi. 4-chi bolasi. Narxini nech pul aytyapsiz? 12,5. 12,5 million aytyapsiz. Qancha so'rashdi? 11 qilishdi. 11 million savdo bo'ldi. Nechta turib beryapti? 7 litr. 7 litr suti bor. 7 litr suti bor bolachasi novvos mana. Hop, mana yakka bo'g'oz variantiga bolachog'i yo'q. Uch emchak ekan bu ham? Uch emchak ekan. Nechta tuqqan deysiz? Ikkita tuqqan. Uchinchisiga qonida. 8 oylik. 8 oylik. Qancha aytyapsiz? 16 deyapti. Qancha so'rashdi? So'rashyapti 13. 13 so'rashyapti. Hop. Mana ko'rib turishlaring mumkin bo'ladi. Agar mana bozorda misol uchun de ko'rib o'zingiz bilsangiz bo'ladi, yerim bittasi ishlamaydi. Hisob kitobini qilib o'zingiz hal qilaverasiz. Ammo mol sifati zo'r. Gavda bo'y hamma tomonlama tiniq. Tozaqonli shves mana haqiqiy. Birinchisiga 2 oylik bo'g'oz. Aniq gumonmasa 2 oylik aniq bo'g'oz ekan, to'qol variantidan shves. Tozaqonli deb aytdilar. Hoch suzma jonivor. Nech pul aytyapsiz aka? 15. 15. Qancha so'rashdi bozor? 12,5. 12,5 million savdo bo'ldi.
berishim yaptı. Mana shu yerda so'raganlar. Telefon nomeringizni qo'yib ketaveraymi aka? Shart emasmi? Yana bo'lganda albatta qo'yib ketardik. Yo. Simmental ama uval. Qisirga hozir mana shuni. Va sut beryapti aka? Nechta? 10 litr. 10 litr sut beryapti ekan. Nechta tuqqan bu jonivor? 2ta tuqqanmi? 2ta tuqqan. Mana hozir qisirga endi baho bo'lyapti. 18 million deyshyapti ekan. 14 million savdo bo'lyapti. Qisirga boqib ertaga yo'q bo'lib ketadi mana shu zotam bor-ku endi mana so'yib yuborishadi. Hey, aslida uvalo lekin na iloj. Qochmasa, misol uchun boshqa bo'ladigan bo'lsa, aybi bo'ladigan bo'lsa, iloji semirtirib sochish kerak-da. Boqib. Shunaqa narxlari tanishib o'tyapsiz. 14 million realni hozir o'zimizni bir akaxon savdo qilyaptilar, 14 million so'rayaptilar. Xo'p, qisir mana hozir savdo bo'lib turgan ekan, shuning uchun realni qisirish qovozlari uchun. Aka, nech pul aytyapsiz? 7.5 million aytilyapti. Qancha so'rayapti bozor? 6.5 66. Da, bozori boshida qizdiganda 6 million 900 bo'lgan. Hozir mana 6.5 6 million 600 savdo bo'lyapti ekan, berishgani yo'q ekan mana. Qisir. Xo'p, bundan keyingi qisir variantdan yana xo'p ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, yosh xunojincha 7 million 50 ming dedingizmi? 7 million 50 mingga sotildi mana. Taxminan bo'ybaslarni odamga solishtiradigan bo'lsangiz, mana shunaqa. 7 million. Buni hozir molxo boqsa bo'laveradimi, novosga qo'shib? Rasa zo'r bo'ladi. Rasa hozir semirgan, yetilib bo'lgan, ha? Kelib qolgan payti. Xo'p, mana qisir so'raganlarga yana bir ko'rsatib o'tib ketamiz. Telefon nomer qo'yamizmi? Nech pul aytyapsizlar bularda, aka? 15 milliondan narx aytilyapti. 15 milliondan narx aytilyapti. Ya, 15 million aytilyapti. 7.5 milliondan, ha. 15 million. Men hozir sement taqibman buni. Buni chiqarib, bolalarni dehqon bermay qo'yyapti. Ya, nimaga? Hay, endi ochilish kerak-da. Hamma odam ham ko'rib yurolmaydi. Bozorda ko'zi ochilish kerak. 15 million aytilyapti. Qancha so'rashdi jupiga, aka? 4 million so'rashadi. Seriozmi, ya? Qancha kam? 200 ming kam 14 million savdo bo'pti. Bu degani 13 million 800 savdo bo'pti. Berishmayapti. Qisir narxlarini, yosh xunoji narxlarini bilmoqchi bo'lganlar uchun maxsus. Xo'p, mana hozir shvetchani olishibdi. Yosh xunojincha olingan variantiga yangi arqonligidan ham bilsangiz bo'ladi. 56 ga oldingiz-a? 5 million 600 ga. Mana shu yosh xunojincha olinibdi. Olingan variantiga mana ko'rsatib qo'yyapmiz. Bozorda o'rtacha qanaqa bo'lyapti savdo? Mana bilib olishingiz mumkin. Hop, mesli o'zimizni boqmacha navoslardan ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, qanchadan 8.5 dan narx aytilyapti? Siz manosiga, manonga 7 baho qildingizmi? Manos qanchaga kirgan bozorda? Mana qanchaga kirdi aka manosi? 72-73 o'rtasida savdo bo'lgan. Nargisini, u yoqdagisi mana bir xil bo'yboslari. Xo'p, bu yoqdan ko'rsatib ham qo'y, 7 million so'rashib turgan hozir. Diqqat qiling aka, askagarlashib ketib qolasiz. Mana jichaqira sababi, xo'p, bulutlar ostidan quyosh chiqyapti, shuning uchun jichaqiraroq olyapti. Sababi shu. Bu yoqqa bo'ladigan bo'lsa mana orqalarini tekis chiroyli ko'rsatamiz. Belgolovka boqmalarini ishqovozlari uchun mana ha? Rossiya. Mana shu qanaqa zot? Rossiya. Rossiya degan zot yo'q. Lubojda sport o'ynashaman. Faqat Rossiyadan keltirilgan xolos bu. Qozog'iston oqboshi deb nom berilgan bunga. Belgolovka deb mana shuni aytiladi. Simmental boshqa, belgolovka boshqa. Lekin Rossiyadan keltirilgan rostdan ham. Lekin rossiyskiy zot yo'q. Xo'p, belgolovkani mana boqma novoslaridan shoqlari ham bor, shoqlari yo'q ham bor. Xo'p, narxi 13.5 milliondan aytilyapti ekan. Agar solishtirib ko'radigan bo'lsangiz, mana bemalol o'tgan galgi videolarimizda ham narxni ola solishtirib ko'rishingiz mumkin. Hozir sotilganlarini aytib o'tadigan bo'lsak, 12 dan yuqori sotilyapti ekan, to'g'rimi? Eng kami qancha sotildi? 12 million 300 dan sotildi. U sal bo'y pastroqlari, shunaqami?
Manolunuzun neç pul? 13 yarım deyapsın. Neç pul gibi verirsin maşına? 13 gibi verirsin. 13 gibi verirlerdi. Kimin nomerini koyduk etmemiz? Kimde? Sizin mi nomeriniz de? Neçki nomer? Kodu bilen ayetin. Kızık kallaki. 97'lik. 398. 338. Ha, 338. 98. Aha, 98. 88. Bo'ldi. Ana shu nomerga qo'ng'iroq qila olasizlar. Xo'p, narxni o'tgan galgi videolarimiz bilan albatta solishtirib ko'ring. Chunki mana bu qachalar sotiladi degan videolarimiz ham bor. Ana shulardan bir solishtirib ko'rib, keyin undan keyin bemalol qiziqsangiz olishingiz mumkin bo'ladi. Yurtlar, mana bu novosimiz sotiladi. Dukamiz. Yoshi 2 yaşar, yeb içi yaxşı, behijolat, vazni 500 kilo aşık, 550 kilo yem bemalol kelib qoladi. Hop. Novosimiz anchadan beri chiqmagan uchun mana hozirroq xarxasha qilyapti. Hop. Narxi kelishilgan holatda. Mana orqalari, yelkalari ham o'ziga yarasha kuchli mana. Tushlari bilan ko'rsatadigan bo'lsam. Qani janvar, jim tur. Mana tushlari ham o'ziga yarasha bo'yinlar ko'rishingiz mumkin. Yaxshilar. Hop. Narx kelishilgan holatda nomerlarda aytib o'tamiz. 99lik 904-33-76 Andijon viloyati Izbosgan tumanidan kelib bemalol ko'rib baholashingiz mumkin. Bulikol yosh buqachalar ishqibozlari uchun mana bu yerda hozir nechta? 9 tami? 8 ta. 8 ta bor ekan, qiziqqanlarga Avlikolam o'sha mramorni go'sht berish bo'yicha va go'sht yo'nalishidagi mol hisoblanadi. Bundan tashqari manolar ha? Bu yerda mana oqbosh yosh novvoschilari, to'qonlari ko'proq ekan. Mana qiziqqanlarga narxini yo'lida qilib aytingchi. Nech pulni aytyapsiz bularni? 9,5 milliondan deyapsiz. 9,5 milliondan deyapsiz. 8,5 9 sotyapti. Aha, 8,5 9 holatiga qarab turib, tanlashingizga qarab turib narx belgilanadi. Ha, bularchi, bular nech pulni aytilyapti, Avlikolla? Bulardagi 9 milliondan deyapti bizga. 9 milliondan deyapsiz. 8,5 milliondan sotdik. 8,5 milliondan sotyapsiz. Aytilgan narxdan 500 1 million o'rtasida tushib beryapsiz, to'g'rimi? O'ziga qarab. O'ziga qarab turib, holatiga qarab turib kelishilaveradi. Qiziqqanlarga telefon nomer kodi bilan 91lik 476 39 33. Ana shu nomerga qo'ng'iroq qilaverasizlar. Qiziqsalang bemalol mana, hop. Cho. Necha? Ha, bo'pti mayli. 100 nomerini berib yuboring. Oldim. Ha, mana bu yoqda oldi ko'rinishidan. Ha, yosh buqachalar. Bular necha oylik deylar taxminan? 7 oylik. 7 oylik yosh buqachalar mana. Avlikollar ham bular ham. Mana Aberdeen Angus ishqibozlari uchun maxsus video bo'lyapti. Hozir bozorga chiqibdi. Bu yerdagi necha oylik bular taxminan? 6-7 oylik. Mana siz chiqing, keyin kichkinasi, mana shu. 6 oy. Mana kichkini necha pul aytyapsiz? 9. Bo'yi, biri 5 va biri 10 atrofida. Kindikka yetib borib qoladi. Nargilari уже anchagina katta, mana hisob-kitobga odamga solishtiradigan bo'lsangiz ham. Ularni necha pul aytilyapti? 14 dan. Ular 14 dan. Mana necha pul aytdingiz? 9 million. 9 million aytilyapti. Xo'p, nargindan hozir 14 million aytilyapti, bitta sotilibdi. 13 million bir xil. Qolganlari mana standart bir xil holatda. Telefon nomerlarini qo'yib o'tib ketamiz. Xabarda Angus ishqibozlari uchun buqachalaridan mana. Xo'p, oshib ketsa 8 oylik atrofidagi yosh buqachalarda mana boqaman deganlarga, ha? Chistasi. Yo, o'zi bilinib turibdi. Xabarda Angus mana ishqibozlar uchun maxsus telefon nomer kodi bilan 90lik 268 79 40. Qayerda uy? Andijonda. Andijonda. Yana bittasi 94lik 94lik 135 400 435 75 77. Sal yurgizib yuboring endi, ha, shunday qiling. Vo, mana buni ochildi. Oho. Mana ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, odamga solishtirib ko'rsangiz mumkin bo'ladi. Anchagina novcha bo'y baslariga. Kichkinasini mana 9, qolganlari 14 kam bor aytishyapti ekan.
Ha, kelishtirib chiroyli qilib beradilar. Dastavkalar bor-a? Bor. Gap yo'q. Sotmadingiz? 11 million 600 ga? Kurashchi chiqqanmi? Kurashchi chiqmagan, shves. Qancha bo'ldi aka bu? 11 million 600. Qancha kirdi bermadingiz? 7.5 millionga. Mana shves. Haqiqiy kurashchini hali chiqarmagan, toza qonli. Qanchadan bo'ldi? 5 million 650. 5 million 650. Yosh xunojinchilar, nargisi zo'r bo'pti haqiqatan. Xo'p, mana Qirg'iziston buqachalari ha bular ha. Necha yosh, necha oylik deylar? Yo, yoshga o'zi to'ldim bular. 1 yashar, 1 yarim yashar. Qirg'iziston buqalaridan mana, buqachalaridan ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, boqma, rasa hozir boquvga tushiriladigan variantidan tashlasangiz bo'ladi. Xo'p, 9 milliondan aytyapsiz. Shundaymi? Qo'yig'i, suyug'i mana 9 milliondan aytilyapti ekan. Aka qanchadan savdo bo'ldi bermadilaring? Yo, sotilganlari ham bor. 9 milliondan sotdilaring. 87 dan savdo bo'ldi bermadilaring. Xo'p, sheriklarni 9 milliondan sotishibdi. 8 million 700 dan savdo bo'pti, mana berishmabdi. Telefon nomer kim ekan qo'yib ketdi? 93lik 412 54 90 412 54 90. Eşik kaydı? Ancan'da soydu. Ancan soydu. Ayrılışta mı? Ayrılışta. Kaçı buldu? 21 milyon 700 ge satılmadı. Şunu değil mi? Vay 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 vay. Yani akıllarım. Besin tartı kurmadı lan mı? 21 milyon 700 ge berilmadi, mana chiqib ketib turgan joyidan ko'rsatib o'tyapmiz. 13 million 400. 13 million 400 ga mana shu buqa olinibdi. 500 kilodan ag'ida bo'lsa, 500 kilodan ag'ida tirik vazniga hozir 13 million 400 ga mana shu buqani optdilar mana. Olingan joyidan chiqib ketib turganida mana attaylab syomka qilib ko'rsatib o'tyapti sizlarga. Sizlarga mana Jaydar Olaparovdan ovozlardan yosh ko'rib turganingizda kindikdan balanda turadi. O'rta hol odamlar hisobiga. Necha pul aytyapsiz aka bu yosh ovozchani? 7.5. Qanchaga bermadingiz? 69.5. 6 million 950 ming so'mga baho bo'pti. Ozgina ekan o'sha 7 million savdo bo'pti berishma. Shu ozgina kamini kutyapsizki-la. 7 million to'g'ri berishsa, davay deysiz. Menimcha shunday. Hop, orqa oldilari keng, mana ko'rib turganingizda bigiz ko'tma shunaqa. Ammo sifati zo'r, chiroyli. Bo'ldi, siz chiqmaysiz. Qirg'iziston buqachalarida mana ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, bular taxminan bir 7 oylik, 8 oylik, ha? 7 oylik, 8 oylik atrofidagi yosh buqachalarni hozir sizlarga ko'rsatamiz shves paroda. Narxini nechta pul aytyapsiz aka? Narxi 67 dan kam bor. 6 million 700 dan kami bor. Qanchadan so'rashyapti bozor? 6 million teparog'ida savdo bo'lyapti. Mana bo'ybasini ko'radigan bo'lsangiz, odamga solishtiradigan bo'lsangiz, mana kindikka yaqin, kindik bo'yida. O'sha yerda odam turibdi-ku, ko'rdingiz? Ana shundan solishtirib olishingiz mumkin bo'ladi. Xo'p, mana yosh buqacha muxlislarimizdan akamizni hozir novoschilarni olib qo'yamiz albatta. Necha pul aytyapsiz? 5 million so'm. Qancha so'rashdi? 4 million 400 ming. 4 million 400 ming. Novos kichkina bo'lsa ham pul ekanda, zo'r bo'lyapti-da, qarang. Novos kichkina bo'lsa ham zo'r pul bo'lyapti. Bozor narxlari bilan tanishib o'tyapsiz va o'zlari dehqonlar, shuning uchun narxlarini tanishib o'tyapsiz xolos. Telefon nomerlari yo'q. Qashaqa buqachalar o'rtacha, hop, taxminan 4-4.5 atrofida bo'lyapti. Qanchaga sotilmadi aka? 26 ga. 2 million 600 ga. Akam deb turib mashina olib qo'yibdi videoga. 2 million 600 ga sotilmabdi mana shu bo'zakcha. Qirg'iziston buqachalarida ishqibozlar uchun mana sizlarga optim narxda berilarlar. Yetib dastavka xizmatlari bilan uyog'ini telefonda gaplashasizlar, xudo xolasa doimiy chiqarib boraman, ko'rsatib boraman ishonchliligi uchun. Mana sizlarga yana bir bor bugungi narxlari bilan necha puldan necha pulgacha? 7-8 ta 6.5 dan kami bor. 7-8 tasi 6.5 milliondan kami bor mana. Hop, keyingilarichi? Mana bolalarini
endi 72 7 aha. 7 yani. Bu yo, ketaveradi. Eng qimmat 8.5, shundaymi? Kami bor. Xo'p, aytib o'tganimizda bu yerda novoslar ko'rib tanlab olishingiz mumkin. Mana ular 8 dan. Mana ikkitasi 8 dan, uzr suyaklari buzuq, anchagina katta. Shuning uchun mana 1 yoshlarga borgan bu qochalar mana. Boy baslari ham anchagina zo'r. Xo'p, narxlari ham kelishilgan holatda, aytgan narxingizdan qancha tushib beryapsiz? 500 ming tushib beryapsizmi? 500 mingdan oshiq ham tushib beraman. 6.5 deganingizni 6 qancha sotyapsiz? Mana shuni almasam mana 6 ga o'tib beraman. Qandaysiz? Gap yo'q. Qancha sotyapman deysiz? 6 ga o'tib beraman, 8 tasini olsam. 6 millionga o'tib berasiz. Ha, o'tib ham beraman. Ha, jup ko'proq olinadigan bo'lsa, ko'proq o'tib berishadi. Demak, sizda imkoniyat ko'proq bo'ladi. Mana shu tarzda tanlashingiz mumkin bo'ladi. Telefon nomerlar yana bir marta takrorlab o'tib ketamiz. 93 416 77 75. Shunday-a? 416 77 75 93 lik bo'ldi, gapiyor.